Yaxshimisizlar? Joninglar sog'mi? Narsa ko'rsataman men sizlarga честной larni qaranglar. Rosa bo'pti-da. 6 tonna mana shunaqa чеснок imiz bor. Pastga ekranga shuni nomerlar qo'yib yuboramiz. Bemalol aloqaga chiqib, pulini kelishaverasizlar. Yirik-yirik hammasi законный ekan. Bitta aylantirib yuboraman, hozir ko'rsatib yuboraman. Sotish kerak просто. Yirigi ham bor, maydasi ham bor. Yiriklari отдельно сортировка qilingan mana. Отдельно сортировка qilingan, hammasi zo'r mana. Bunda maydalari ham bor endi сортировка dan qolgan chiqqan. Kelishiladi narxlari. Bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilib aloqaga chiqib ish yurgizaverasizlar, akalar. Agar shu Dilshod bedi kanalidan ko'rdik, siz yo'lida qilib beradi. Давай ish yurgizaylik, bosib yuboringlar laykni, jo'natib qo'yinglar, shunaqa bir shu ish bilan shug'ullanadigan aka ukalar ko'rsin, bilsin. Harakat qilib qo'yinglar omon. Bundan ko'pida hozir mana shu 6 tonna qolibdi xolos. Sotilib, sotilib tugayapti. Успеть qilsalar ham успеть qilib qoldilaring. Давай, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.